gelgeniğe bana bir yıl oldu. Bir yıldan beri onların gel yok. Onu sikelerde putumuyordu, bu da sikelerde putumuyordu. Doğduğuna gel yakınıp geldi. Karılar utanma yaptı. Bana beni iki kilometre koydu. Bundan qariyb bir yil oldin Andijon viloyatidagi Marhamat hamda Buloq boshi tumanlarining Kulla va O'qchi qishloqlarini bog'laydigan Aravansoy ko'prigi sel oqimi sabab yemirilib, foydalanish uchun yaroqsiz holatga kelib qoladi. Avtomobil yo'llari hududiy bosh boshqarmasi axborot xizmati bu ko'prikda 2021-yilning 26-iyulidan qurilish ishlari boshlanishini e'lon qiladi. Biroq qurilish ishlari boshlanavermaydi. 2021-yilning 22-sentyabr kuni esa kun.uz sayti orqali bu ko'prik qurilishi boshlanmayotgani sabab fuqarolar qiyinchilikka duch kelayotgani haqida surishtiruv e'lon qilinadi. O'shanda mas'ullar ko'prikni qurib foydalanishga topshirish uchun 5 oy muddat yetarli bo'lishini ta'kidlashgandi. Oradan 8 oy o'tdi. Ko'prikda esa qurilish ishlari sustkashlik bilan davom etmoqda. Va'dalar va'daligicha qolgan. Odamlar hamon bozor qilgani, yaqinlarining holidan xabar olgani 40 km yo'l bosib, aylanib yoki jonini xatarga qo'yib qil ko'prikdan o'tishga majbur. Ko'rib turibsizlar, ko'prikimiz mana ahvol. Kegani ketgani qiynanamiz. Biz ekan, bizda yosh kattalar ham qiynalyapti. Bu ko'prik qachon o'rnatiladi? Buzilganiga mana bir yil bo'ldi. Bir yildan beri o'rnatgan yo'q. Uni sikelarda putmaydi, buni sikelarda putmaydi. Bu ko'prik qachon bitadi, bolalari? Qariyalarga qiyin bo'lib ketdi, xolos. To'xtab qolyapti qurilish. Bo'lmasa bu qadar bitadigan ko'prik. O'tgan safar aytdi. Navro'zga pichizamiz dedi, hayitga pichizamiz dedi, hozir endi va'da berishdi, 1-sentyabrga. Yo'q, unga ham pitmaydi, ko'zim yetmaydi. Bolalarim, qachon pitadi bu ko'prik? Odamlar qachon o'tadi begalva? Chiroyli bo'lib o'tishdi xolos. Mana ko'ryapsiz, men yoshim 60 kirgan. Tepadan tushib chiqquncha nima bo'ldim? Bolalarim xijolat bo'lib uyda o'tirib, aya bormaydi dedi. Yo, borib kelib olam dedi. Bu köprü kaçan tutardı, bu kaçan vayda benim durur adım işi boyunca. Bu köprü kaçandı oğlanmaydı. Ahval şu, doğduğuna gel yakınıp geldi. Karılar utanma yaptı, bana beni iki kilometre koydu. Qo'lbola yo'ldan jonini xatarga qo'yib, qo'shni tumanga o'tayotgan aholi bilan suhbatlashdik. Ularning aytishicha, harakatlanish uchun noqulay bo'lgan ko'prik inson hayoti uchun ham xavfli. Aholini qiynalayotganini biz mana ko'prik uyog'iga bergan qizi berganlar bor, homiladorlar bor, qarilar qancha. Ko'prikni bu tomonida bozorimiz bor, tirichilikka hamma o'tadi. Qariyalar bor, yosh bolalar bor. Mana hozir bolalilar nechtasi o'tib ketdi. Tezroq bitkissa hammaga qulay bo'lar edi. Endi sekin-sekinda unaqa jadalmasu sekin-sekin. Ettaman o'tishni iloji yo'q edi. Hozir sal taxta qo'yibdi. Erkaklar tizzasigacha chimalab o'tishyapti. Xotinlar irg'ib-irg'ib o'tyapti, iloji yo'q, qana qilib. Andijon ko'priklardan foydalanish unitar korxonasi bosh muhandisi Farhod Nurmatov bilan telefon orqali bog'landik. Uning ta'kidlashicha, qurilish ishlari uchun mablag'lar fevral oyida ajratilgan. Qayd etishicha, ko'prik sentyabr oyida foydalanishga topshirilishi rejalangan. Biroq Farhod Nurmatov bizga bundan 8 oy oldin ham 5 oyda ko'prik foydalanishga topshirilishini aytgan edi. Aholi ham bunday va'dalarni ko'p bora eshitganini va ishonmasliklarini ta'kidlashdi. Mesela yanvar, fevral, mart o bitadi mollashguncha. Aslan endi bizga bog'liq bo'lgan joylar ham ko'p taqi. Ya mollashga ham pulda muammosi yo'q. Fevralda mollashgan. Mashqatni boshi bor ekan. Tam 14 keladi mashqatni bog'lasa. Yakshanba yo yakshanba kirib kelasiz. Bu paltalar kiyadigan akirlar tezlashib ketadi. Ikki tumanni bog'lab turuvchi mazkur ko'prikni qurish ishlarini jadallashtirish va tezroq yakuniga yetkazish aholining og'irini yanada yengil qilgan bo'lar edi.